Ona, Shular. nima bu, bombami? Sovuq tushdi, bo'g'chalarda ochyapmiz. Ona, akamga gapish ta'sir qilmaydi. Sovuq nima bo'pti? Bor, key, qo'tingga key. Biram maza qilaman dasha pul topib olsam. Muncha sassiq. Ey, nima miqqan bular? Ukamni ham oyog'idan miqqanmi? Ukangniki naturalniy sassiq. Sassiq emas-ku. Naskingda itni uyga tashlasa, it o'ladi sassiqligidan. Ertaga mana kurtka olamizmi ona? Olamiz bolam, olamiz. Yappa yangi. Shu bil shuni kiygin, keyin gilab beraman. Yes. Endi menga kurtka olib berasiz. Ona menga vaqti kichkina bu. Keyingi yil akamga kichkina bo'lsa men kiyamanmi? Ye, kallangga kallam. Ulan, o'tgan kurtgan qani? O'zingda aytib balo bo'lma. Ona, bu puti jirtilib ketdi. Kiymayman men buni. Zamoga jirtilgan bo'lsa ham kiyasan. Qoparma, bar olib bermasa kalla. Ana binoyiday turibdi. Bu ham senga, shular. O, mana kakras, mana hammasi senga loyiq bo'lib qopti, o'g'lim. Jonimga tegib ketdi eski kiyim kiyish. Hech bo'lmasa qishga bir yangi naska olib beringizlar. Senga yangi tugul eskisini ham olib berma. Oldin oyog'ingni jusassak, kakras, mana o'g'lim. Bir payin topsang bo'ldi, shular. Bugun sen ovqat qilmay qo'y, o'zim qilaman, xo'p? Ure! Mana sasigan, namiqqan kirlarni juvasan. Singlim charchamading nima bo'ldi? Yo'q. Ham choponni ham yuvib bermasa. Assalomu alaykum ada. Ertalab qaqqa. Pazandachiligi kursga. Abi 20 yilga o'rganmagan narsasini 20 kunga o'rganadimi? Qizim, o'zing bitta ovqat qil. Dada, shuni opam ko'chada o'rganguncha uyda qilsa bo'lmasmidi? Qo'y endi bunday risk qilmaylik endi. Ana, 200 ming sizga, 200 ming sizga oyoq kiyim olasizlar. Dada menga 100 ming yetadi. Meni oyog'im qiruvchi ada. Bilasiz-ku, meniki qimmat turadi. Ana endi bu pulga sal sifatlisini olsam bo'ladi. Opa, menga qara, seni insofing bormi? Adam bu pullarni qancha harakat qilib ishlab topganlar. Ha nima, odam qancha ko'p harakat qilsa, shuncha sog'lom bo'ladi. Ha, adam misol ularni men o'ylamasam, sen o'ylamaysan. Adajon, oyligingiz tushdimi? Plastingiz berib turing. Odamzod bilib turib xato qilsa ham alam qilar ekanda. Ada, hamma kerakli narsalarni olib keldim. To'xta, men bitta validolim ichib ola. Qizim, validolim olib chiq. Ada, hozir kartezga 30 million tushgan ekan. Uni ham naqd qilib keldim. Qizim, yana bitta olib chiq validol. Nima qilasan buncha pullar? Ada, gift konkurs boshlaganman. 11-noyabr start. 10 ta barli telefon, iPhone 16, iPhone 17. Undan tashqari umr ziyoratiga yo'llanma 30 million pul ham qo'yganman. Nima edi u? Gufmi? Voy, Ada, o'zini shaxsiy brendi yoki biznesini rivojlantira olmayotganligi zo'r imkoniyat. Chunki живой женский клиентский auditoriya. Женский auditoriya qizim, mana o'rang o'tgandan keyin mana shu qochaman. Ada, o'ylamiz tushib ketdi. Ona tepsachi bu. Tepsa, ko'ynagim kiyib ro'molimni o'rib olasan. Rahmat. Shuni o'zim sog'ib beraman. Akam so'qmaydimi? Akangning yoshi katta. Rahmat. Ovqat qiladi. Sang'alab ishlab qulcha. Aka sim to'shing. Zokir. Ko'rdingmi? Mana qilib suprashadi. Mana, ko'rdingmi? Ha shunaqa qilib. Ukajon, seni ham sutdoshlaring. Ha Shokir. Bilmayman, onam uzuklari ana shuni tushib ketdi. Mana bu tomonda mana. Ana shu odamni sharmada. Ha, uyalyapsizlar. Xola, sut bormi? Bor, sog'i ber, qizlar so'rayapti. Hamsaning 3 ta qizi bor. Bittasini qiz qilib asrab olaylik. Ha, ahmoqqa o'xshaymizmi? Bilamiz uylarda ko'p ish borligini. Qizlar, o'zi shu bolaga erga tegish kerak. Ro'zg'ordagi hamma ishni biladi. Maymunlar qo'limizga yig'lash yo'riga kulli-ku. Qara chipillab ishlashingni. Sen o'zi qiz bola bo'lib tug'ilsang bo'laydi. Siz bitta erkak bo'lib tug'ilsangiz yaxshi bo'laydi-da. Nima deyapsan o'zingchi? Yordam bering, bitta o'zim qilaman. Hali chayqalayotgan kirlarim to'lib yotibdi. Ishlarni tashib qo'y. Hozir toshib qo'yaman ona. Ha, Yerlarda ag'dar. hozir boraman. Voy Zokir Shokir, bitta sigir sog', bitta ovqat qil. Endi hammani oldiga shu gapni aytish shartmi endi ona? Shunchaki kel desangiz bo'ladi-ku. Va kechgacha hammasi tayyor bo'lsin. Men ulgurmayman hammasini qilishga. Nima? Sho'rvani qo'yasan, ungacha salat qilasan, chaqchuq, burga hammasini qilsa bo'ladi. Sen o'g'il bolalar bilan o'sgan odamga uy ishlarini o'rgatma. Bizda mehr bor o'g'il bola. Men ishga ketyapman, kimga nima kerak? Aka, menga shokolad olib keling. Kimga xotin olib keling? Aka, menga 1 metr lash olib keling. Dadasi, uyda shampun qolmabdi, shampun olib keling. Aka, menga $200 olib keling. 200 ni 100 ni hozir beraymi? Mana senga Danokdan 1 metrlik lavash, mana senga dinozavr hot-dog, mana senga shokolad. Bitta hot-dog menga. Shampun olib keldingizmi? Hammani zakaz esga qoladi. Shu xotin zotini zakaz esga qolmaydi-da.